Allah Azze ve Celle Ra'd suresinde merhamet kılıp Cennetu adeni yedhulunaha ve men salaha min abaihim ve ezvacihim ve zürriyetihim vel melaiketu yedhuluna aleyhim min kulli bab. Yani adın cennetleri, unga ular ve ularning salih bo'lgan ota-onalari, juft halollari ve zürriyetleri kiradilar. Ve farishtalar ularga har eshikdan kirib turadilar deya marhamat qilgan. Ana shu oyat karimaning tafsirida Abu Suud afandi ushbu oyat karimada jannatga kirishning sharti solihlik ekani bayon qilindi. Mol dunyosiga, mansabiga yoki kuch qudratiga ishonayotganlar xomtama bo'lmasin deb aytgan. Zero Rasululloh sallallohu alayhi va sallam ham va anzir ashiratakal aqrabin yaqin qarindoshlaringni ogohlantir oyat karimasi nozil bo'lganida ya ma'shara quraysh ishtaru anfusakum fa inni la ugni ankum minallohi shay'a ey quraysh jamoasi o'z joningizni Allohdan sotib oling men Allohdan keladigan biron narsani sizdan daf qila olmayman deganlar va hatto qizlari Fatimaga ham salini ma shi'ti min mali fa inni la ugni anki minallohi shay'a deganlar ya'ni Ma'lumdan istaganingni so'ra, lekin Allohdan keladigan biron narsani sendan daf qila olmayman deganlar. Alloh taolo ota-onalarimiz, juft halollarimiz va farzandlarimiz ila jannatga kirish baxtini nasib etsin.